Zo'r bo'libdi lekin. Rahmat ana shu do'stimizga, kasb koriga, xonadoniga baraka bersin. Alloh rozi bo'lsin. Inshaalloh endi bu vurchatkalarimizni kerakli joyga ishlatamiz. Rahmat do'stim. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum mahalladoshlar. 2026-yil 25-mart Jizzax viloyati Arnasay tumani Bo'ston mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Burhoniddin Marg'ilonli jome masjidi. Alloh rozi bo'lsin. Mana Jizzaxdan bir do'stimiz mana shu masjidimizga hozircha 52 kvadrat burchatga yordam qilyapti. Alloh rozi bo'lsin. Shu akamizdan kasb koriga, xonadoniga baraka bersin. İnşallah bu burchatkalarimizni kerakli joyga ishlatamiz. Mana xalq hasharda burchatga tushiryapmiz. Mana shunday qilib 25-mart kuni mana Jizzax viloyati Arnasay tumani Bo'ston mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Burhoniddin Marg'ilonli jome masjidiga mana Jizzax shahridan bir akamiz, do'stimiz mana 52 kvadrat hozircha jo'natibdi-da Sharif aka. Masjidga bir joylarga to'shashga. Mana hozir asr namozida jamoat bilan duo qilib qo'ydik. Sharif aka qanday u? Sifati yaxshi, zo'ra? Zo'r bo'libdi lekin. Rahmat ana shu do'stimizga, kasb koriga, xonadoniga baraka bersin. Alloh rozi bo'lsin. Inshaalloh endi bu vurchatkalarimizni kerakli joyga ishlatamiz. Rahmat do'stim. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.